Assalomu alaykum, xayrli tong. Bugungi zavtrakimiz sutli guruch bo'ladi, ya'ni sir guruchi. Mana ketdi, быстро yordi, ketdik. Start. Hoppa. Guruchimiz ham tayyor va salomat. Shakarimiz yo'qligi sababli o'zimiz bilan olib kelgan navatni astagina eritib solamiz. Sir guruchlarimiz tayyor bo'ldi, lekin kelishib olgandik 10 kun davomida zafaronni ovqatdan oldin ichamiz. Biz sir guruchimizni yeb bo'lguncha Zafar aka o'zining sir guruchini yeb tugatib bo'ldi. Qarayman, barglar katta-katta. Hoy. Hammaga maslahat beraman. Mungbayev, labay. Choy qalay. Choy dahshat ekan. Gyanshan choylari korzinka do'konlardan izlang. Biz 9 soat egandik. Mashalloh, oilami, bolalari. Okay, how are you? Ochaman deyapti, ochaman. O'zbekistondan kelsang-ku, bolam, mushkalar. Gracias, gracias. Saludlar. Ular inglizchani bilmaydi. Biz name? Ha, doppa. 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 Oppa. Thank you. Bravo. Bye bye. Bye bye. Ciao, ciao, ciao bambino. Ciao. Qani qanaqa mashinaga o'xshatdinglar? Ha, bitta topdinglar. Cowboy. Bilmadim bu mashina Cowboyga tog'asimi, amakisimi. Lekin hamma narsasi Cowboyga o'xshar ekan. Ruchkalari ham, ruli ham, tarpetkasi ham, mashinalarning anaqasi ham o'tmaydi. Orqasi ham. Mana, orqasi ham faqat sal boshqacharoq ekan. Prizma degan model ekan, Prizma. Bu yerda Chevrolet ko'p. Avtosalonda Cobalt ham ko'rdim. Boshqachasini sizlarga lentaga qo'yaman inshaalloh. Bu esa bizniki, bizning avtomobil. Ochig'i menga juda ham yoqdi mana shu mashina. Bismillahirrohmanirrohim. Elektro gibridmi bir bola bir bola. Mana kechagi oshdan qolganini bugun uryapmiz. Qalay? Qoshiqlar, qoshiqlar tayyor. Voh, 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 qazlarni qaranglar. Johir, sen uyingda emassan, sen Argentinadasan. Sal ekonom qilib kes ukan ma'lumni. Qali yana o'rok. Finalgacha borishimiz kerak, finalgacha. Uzoqdan shoshib keldik-da. Bizni olib ketgani keldimi deb o'ylayapman, politsiyaga. Yo'q, yo'q, xudoga shukr. Mashina qalay? Shunchaki turibdi-kan. Zvermagida. Prosta gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi mashina ekan. Xudoga shukr. Yomon qo'rqib ketdim, lekin bori. Chunki aytdi, Prada de taksi bir narsa deb yozib qo'yibdi-da. Hola. Yaxshimisan? Ketdik. O'tiringlar. Qani eshigingiz? Yo, bismillah. Azlar. Biz mehmonxonaga ketdik. Demak, bugungi nonushtamizga sosiska kerak bo'ladi, un kerak bo'ladi va tuxum kerak bo'ladi. Sut solamiz. Tuxum. Operator rolini oldingizmi? Aka, bu ovqatning nomi nima? Bugungi ovqatimizning nomi sosiska в тесте deyiladi. Aka, to'g'risini ayting, uyingizda mana shunaqa ovqat yeganmisiz yo'qmi? Chestnami? Uyimda bundan zo'r ovqatlarni xilma-xilini o'zim lichna qarab turaman, xotinim qiladi. Biz hozir qo'limizdan kelgancha bunday qilib yasab, xamirda ham soy sos bor, chunki xamir sutga qilingan va xamir tuxum bilan sutni o'ziga suv qo'shilmagan. Shu sababli mazasi ham bir boshqacha va chiroyli chiqadi inshaalloh. Demak, sosiskalarimiz barchasi tayyor bo'ldi. Sariyog'ni shunday olamiz va yuboramiz. I tush toy che che toch. Tushdim sen. Asta yerta.
Xamirli sosiskalarimiz shirin va qirsildoq bo'lishi uchun saryon o'zi yetmaydi. Sal mas yaxshigina yog' qo'shamiz. Sababi bu anaqamiz ichiga to'lib turish kerak. Pirajga qovuradi-yu, xuddi shunaqa o'tirish kerak. Pirajga qovurilgan deb o'tirish kerak. Qaynoqqina sosiskalarimiz tayyor bo'ldi. Voy, qilgina parlanib ketdi. Demak, o'chiramiz. O'chiramiz. Ahd qilinganidek 10 kun davomida zavtrakdan oldin zafaron damlamalarini ichdan boshlaymiz. Mana tayyorlangan ovqatimizning ko'rinishi ozgina kechib turib yuramiz. Savol beramiz. Bizning ovqatlarimiz bo'yicha ekspert. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Super aka, zo'r. Yashirmayman. Ba'zi birlari yoqda sal ko'proq qolib ketdi. O'zi mana bunaqa vid bo'lish kerak. Lekin hech narsa qilmaydi. Musofirchilikda yaxshi ketadi lekin.